Assalamu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Qo'shib hafta savdodan navbatdagi savdomiz Cobalt mashinamiz. 20-yil ishlab chiqarilgan 41 ming kilometr turgan metan hammasi bapakalini. Mashinamiz kraskasi 100% toza. 148 000 so'm pul berdik. Yangi bozora. Yangi bozora ketdi mashinamiz. Aytganlar necha bir mashinalari bor ekan? 97 yil ishlab chiqarilgan. 18 000 so'm hisoblab oldik. 20 000 so'm pul bo'lsa beramiz. Yaxshi yillarimiz. Mashinamiz bor. Tozaman ko'rgan.